Rayon Yangi bozor. Yebbila, kimni bolasi bu? Соус mayli, o'z здоровье, а так здоровее видали. Bu qamisan, shkoplarni shkopimisan. Biza xursandmiz, sizlardan qo'rqamiz. Yo, пацан. Aka. So'rsizlar mayli, o'z здоровье, а так здоровее видали. В общем, ichmaysan, chakmaysan, hech kimni признавать qilmaysan. Ders Bo'la. Assalomu alaykum, anaqa nimaga? San o'zi kim o'g'lisan? Qaydan o'rganding bunaqa kiyinishlarni? Ota-bobolarimizga o'xshab. Ko'ylak, shim kiysang bo'lmaydimi? Kiyinishni bilmaydi hozirgi zamondagi bolalar. Ko'rmasang kiyinishni o'rgataman. معمول از این جدایی، شهلا کجایی، چی به وفایی پیشم. Men bu yoqqasan. Uka, tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Shu brend do'konimizga xush kelibsizlar. Uka, iltimos, mana shu bolani chiroyli qilib kiyintirib bergin. Iltimos, uka, sandan. پیشم نیایی، معمول از این جدایی، شهلا کجایی. با دیه عشق قشنگه. Ey, jigarimizga bergan look imiz qalay, yoqdimi, чётко mi? Albatta, zo'r. Aql ham kiribdi. Ey, amaki, mana birigan anaqangizga haligi, mana ko'ringchi. Ya, qani u? Ye, u bola qani, man dadasiga javob berishim kerak. Aka, qaysi futbolkani ichiga kirib oldi? Ey, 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 ey. Oni, oni. Mana shu bolami? Ha? معمول از این جدایی.